fazla health certificate olsun ki gelmiş. Kutu yapmışlar bak. Bize pek çalıştı. Fazla kazan hanedamız. Kasal konanı oldu da biz hamle kılıp bizim tek de çıkışı yaptı. Ki odamlar birbirini ko'rsatib ko'targanda chunki hech kim bilmaydi kimdir kasal bo'lganligi. Bular esa hozir kasalxonadamiz. Nima qilib chiqqan? Dezinfeksiya qilyapti suyuq bilan. Ya только что дезинфицировались этим способом. Hozir aeroportga keldik. Oldinlari aeroport qanaqa crowded bo'lardi. Hozir bo'sh. Immigration department va aeroport Vietnamdagi international katta bitta aeroport bo'sh. Siz vizi koronavirusim все аэропорты опустошали. Никого нету. Ну есть, но не никого. Ну можно даже посчитать. Так как boyagi arrival edi, arrival qismi, mana bu departure. Hamma maskada har doimgidek. Lekin undan crowded emas, doimgidek crowded emas. Люди избегают нас. Savolimizga javob ololmay bir balo qiynalib ketyapmiz. Aeroportlar bo'mbo'sh. Mana infeksiyalanganlar, hozir biz katta bitta kasalxonadamiz. Bular hozir katta kasalxonada. Bu yerga o'sha koronavirusni katta bitta anavi otinimada kasalxona Hanoyda chetroqda joylashgan. Bu shahar markazidan yarim soatlik yo'lda. Hozir bu yerga o'sha koronavirus bilan kasallangan plastikka o'tirmang. Plastikka koronavirus bilan kasallanganlar mana butun boshli kasalxonada hech kim yo'q. Bo'mbo'sh. O'z telefon zaryad qilaman. Bu
qo'ymaslik bo'yicha kasallanmagan degan ma'lumotnoma olishga kelganmiz. Katta, juda katta bitta nimada kasalxonada hozir mana shu yo'lakdan olib ketishdi. Men kattaligini shunaqa bilsalaring ham bo'ladi. Bum bush. Ma'lumotnoma olib ketgan kerak. Xuddi ujiz kinolarga o'xshaydi. Ketyapmiz endi. Katta, juda katta kasalxona. Bum bush. Bu o'sha Hanoyda chetida joylashgan va bu yerda o'sha koronavirusga chalinganlarni olib kelib shu yerda davolayapti. Voy, o'tib ketganda ulgura olmadim, olganlarim. Biz qaysi eshikdan chiqaraylik ona, juda katta kasalxona bo'lmish. Spetsialno shuni bo'shatib qo'yishgan. Yo'q. Qaytyapmiz, ma'lumotnoma oldik. Koronavirusga chalinmagan dedim.